Esinglarda bo'lsa, bundan oldin rolik qilgandim, yoqmasam ko'rmanglar mani, shunchalik g'azabinglarni o'ynatsam, hayotga nafratinglar kuchayib ketsa, mani ko'rganda kuzatmanglar deb yozuvdim. Ko'pchilik odamlar "Chiroylisiz, biz sizni kuzatamiz, hayotga ozgina qiziqishimiz ortadi, sizni tomosha qilib tashvishlarni unutamiz". Ba'zi qizlar даже yozgan: "Sizni hiylalaringizni erimga ishlataman, ish qilib qo'yib yubormang yozgan narsalarimni", deb. Hammanglarni сообщения larni o'qidim, yigitlarni ham, bolalarni ham. "Не обращай внимания, они злые", deb yozgan, ko'pchilik поддержка qilgan. Lekin no, shu videoyimdan keyin ham videolarim tagiga isqirt, qanjiq jalab. Voy, qachon qutulaman bulardan?